Assalomu alaykum, hurmatli aziz onlayn kuzatuvchilarimiz. Mening ismim Ibrohim Ismoilov. React Hooks darslarimiz davom etadi. Bugun biz sizlar bilan inshaalloh use callback funksiyasi bilan tanishib chiqamiz. Ya'ni hooklarning use callback metodi bilan. Hop, use callback bu nima? Bu oddigina funksiyasi ekan bo'laveradi. Undan asosan biz React komponentamiz ichidagi, misol mana appimiz turibdi, shu appimiz ichida qandaydir komponentalarimiz bo'lsa, shu komponentalarimizni biz xohlagan bironta bir dependency, ya'ni qaramlikka qarab turib, qachondir o'zgar yoki o'zgarma, shu holatlarini hal qilishimiz mumkin. Misol uchun bizda qanaqadir oddigina counter bo'lsin. Ya'ni men bu yerda shu yerda counter yasayman, use state. Count deymiz. Bizda esa set count bo'ladi. Uni boshlang'ich qiymati 0 ga teng bo'lsin va hash 1 ning o'rnida, misol uchun, shu yerga countni chiqarib qo'yaylik. Hop, mana countimiz chiqdi. Endi bizda qanaqangdir bitta farzand komponentamiz bo'lsin. Misol uchun, shu counterimizning qiymatini farzand komponenti o'zgartirsin. Ya'ni mana bu qiymatni misol uchun nima desak bo'ladi? Increment degan komponent yasaylik. Ya'ni o'zimizga components bo'limiga kiramiz. Increment js degan komponent yasaymiz. Buni React Arrow Function komponent. Va bu increment komponentimiz ichida bitta oddigina button bo'lsin. Va bu buttonimiz doim biz aytgan qiymatni u yoqqa joylasin. Ya'ni boshlang'ich qiymatimiz shu nomi increment bo'lsin. Va biz aytgan props orqali ona elementga counterni qiymatini oshirsin. Incrementni bu yerga chaqirib olamiz. Va props orqali biz mana bu set countga qiymat berib yuborishimiz mumkin. Ya'ni increment deymizda va bu incrementni qiymatini bitta oddigina function yozib qo'ysak bo'laveradi. Misol uchun set count deymiz va shu set countga biror bir qiymat joylaymiz. Misol uchun preview state ga joyla, avvalgi preview state ga 1 ni qo'shib. Tushunali? Ya'ni avvalgi qiymatiga 1 ni qo'shib joyla. Increment endi biz bu yoqdan destruction qilib olamiz, ya'ni keyin propsdan increment va i'ni bu yoqqa joylaymiz. Mana shu propsimizni app.js ga joylab qo'yamiz. Ya'ni nomi bir xil bo'lsin ikkalovini. Bo'ldi. Endi boshidan bitta tekshirib ko'radigan bo'lsak, bizga oddiygina shu 0 imiz turibdi. Incrementni har safar bosadigan bo'lsak, qiymatimiz oshib borish kerak. Ya'ni increment komponentimizga bu props ketadi. U props ichida set count avvalgi propsga, ya'ni avvalgi statega, preview statega 1 ni qo'shgan va buni joylab qo'ygan. Degan props jo'natib oldik. Endi increment komponentimizdan buni qiymatini oldik va buttonni 10 klikiga joylab qo'yishimiz kerak. Ya'ni 10 klik bo'lganda nima bo'lsin? Bizni mana shu increment komponentimiz funksiyamiz ishga tushsin. Tushunali? Endi har safar biz 10 klik desadigan bo'lsak, bitta-bitta qiymat oshib boryapti. Xo'p, bugungi asosiy ko'rishimiz kerak bo'lgan mavzuda tanishib chiqamiz. Ya'ni bizda hozir nima bo'lyapti? Mana bu increment ya'ni farzand elementdan turib ona elementdagi biron bir qiymatni o'zgartiryapmiz. Yoki bo'lmasa shu ona elementni o'zida turib shu farzand elementni qiymatini ham o'zgartirishimiz mumkin. Qanaqangdir bitta buttonimiz bo'lsin yana. Bu misol uchun incrementni 2 barobarga oshirsin. Unda nima qilamiz? O'zimiz uchun alohida funksiya yozib olaylik. Konstanta increment degan funksiyamiz bo'lsin. Bu funksiyamiz hech narsa, misol n olib kelsin, necha bersa shuni joylasin. Va bu set state'imizga o'sha n ni qo'shib bersin. Tushunali? Ya'ni set state'imizga o'sha n ni joylab beradi. Endi biz mana bu increment degan funksiyamizni mana bu propsga berib yuboramiz. Va bu endi bizga n qaytarishligi kerak. Biz aniq shundan n qabul qilyapmiz. Uni nima qilamiz? Boshlang'ich qiymatiga bu faqat 1 ni qo'shsin. Shuning uchun biz 1 ni jo'natib yuboramiz. Har safar 1 ni qo'shaveradi. Saqladim va tekshirib ko'raman. Mana ishlayapti.
Endi app.js'e qaytamizda mana bu button komponent aytamiz. Bizga 2 ni yoki 3 ni qo'yishsin. Misol uchun shunga aytamiz. 10 klik bo'lganda endi bu 10 klik bo'lganda nima bo'lsin? Increment degan functionimiz increment degan functionimizga endi bu 2 ni qo'shib borsin har safar. Ahamiyatli. Endi buni qiymati increment 2. İkide knopkamız var. Birincisini bassak her sefer bir koşadı. İkincisini bassak iki koşadı. Tünelli. Şimdi bizde ahamiyet verin. Bugün esas ilk görüşümüz gerek bu yan mavzu. Biz bana bu app.js teşkilat yapıyoruz. Bana bu button'ı bassak. Ya ki onların farzant elementten durduğum bu button'ı bassak diyemezsek. Her sefer kayta kaytadan bana bu app.js bunu kaytadan render boladı. Şimdi biz bunda görüşümüz mümkün. Bana bu komponentimiz içinde malumatlar cüdeyen kop boluş mümkün. İçide API soruvlar bo'lishi mümkün. Eğer API soruvda kabul qilib ishlayotgan bo'lsa, bizde yana qaytadan bitta mana bu komponentimizda o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, qaytadan mana shu komponentimiz 0 dan boshqatdan yana o'qib chiqishga to'g'ri keladi. Shunday holatlarda bizde mana bu UI qismimizda juda ham katta o'zgarishlar, ya'ni biron bir ma'lumotlar uzilishlar yuzaga kelib qolishi mumkin. Shuni oldini olish maqsadida React Memo hamda Use Callback funksiyalardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni birinchi bo'lib incrementni ichini ko'ramiz. Nima bo'layotganini. Ahamiyat bering. Konsolga qiyma chiqaraman. Log va bu yerga yozib qo'yamiz. Misol uchun increment render degan so'z joylab qo'ydik. Qachon ishlasin? Ahamiyat bering. Increment render bitta bossam, qaytadan yana ishlayapti. Yana bossam, yana ishlayapti. Endi ben buni emas qaytadan biron-bir mana bu app.js ichidagi biron-bir qiymatni bosib ko'raman. Bunda nima bo'ladi? Increment 2 ni bossam, ahamiyat bering, bu yana qaytadan mana bu buttonim qaytadan ishlayapti. Bu nima degani? Bu degani mana bu komponentam to'liq 0 dan yana qaytadan o'qiyapti degani. Agar buning ichida ko'pgina kodlarimiz bo'ladigan bo'lsa, qaytadan 0 dan o'qiydigan bo'lsa, UI qismimizda juda ham katta xunuk holatlar yuzaga keladi. Buni oldini olish maqsadida React Memo'dan foydalanishimiz kerak. Ya'ni bu nima? React'ın özü de mavcud bo'lgan oddigina metod. Bu React Memo funksiya. Bu funksiyamiz bizga nima qaytaradi? Bu funksiyamiz bizga avvalgi props hamda keyingi propslarni keyingi state'larni qiymatini solishtiradi va agarda avvalgi va keyingisida o'zgarish bo'lmagan bo'lsa, qaytadan buning ichidagi ma'lumotlarni render qilib o'tiravermaydi. Tushunarli? Saqlaymiz. Boshqatdan ishga tushirib yuboramiz. Mana avvalgi holatda turibdi. Incrementni bosadigan bo'lsak, qaytadan render bo'lyapti. Endi buni bo'lmasligini maqsad inobatga olish uchun biz buni use callback functionidan foydalanib amalga oshirishimiz kerak. Bunda nima qilamiz? Bizda amalga oshirib ish bajarayotgan funksiyamiz bu increment degan funksiyamiz. Mana shu funksiyamiz uchun biz use callback, ya'ni callback function qo'shib qo'yamiz. Callback funksiyasini shu yerga chaqirsak bo'laveradi. Ya'ni use callback va bu bundoq bo'ladi. Avvaldan o'zini yozib ko'rsatib beraman. Use callback qanday yoziladi? Use callback. Mana bu uslubda, ya'ni oddigina use callback function va bu ichida oddiy callback function qaytaradi. Biz shu funksiyaning ichiga mana bu set countimizni joylab qo'ysak bo'ldi. Tushunarli? Endi bu funksiyamiz qachon ishlasin? Qachonki set count degan state'imiz o'zgarganda ishlasin. Tushunarli? Xuddi didMount kabi. Endi bu qiymatini nimagadir o'zlashtirsin. Qiymati mana bu constant incrementga teng bo'lsin. Tushunarli? Ya'ni use callbackda ishlash prinsipi. Endi bizda har safar shunga kelgan qiymatni bizga qaytadan o'zgartiradi. Qachonki set count degan funksiya ishlaganda. Tushunarli? Endi har safar endi qo'yishli uchun endi biz qabul qilib olishimiz kerak. Endi tekshirib ko'radigan bo'lsak, ahamiyat bering. Mana agar increment 2 ni bosadigan bo'lsam, qiymat oshyapti, lekin mana bu increment functionimiz, ya'ni komponentimiz, ichki komponentimiz umuman ishlagani yo'q. Tushunarli? Agarda biz buni o'zidan turib biron bir qiymatni ishlatadigan bo'lsak, bunda ham qayta ishlagani yo'q. Nimaga? Chunki bu komponentimiz ichida hech qanaqa o'zgarish bo'lgani yo'q. Tushunarli? Agar bu komponentimiz ichida biron bir qiymat o'zgarsa, misol uchun buni ichida bitta count da ham kirgizib yuborsak. Count da ham joylab turib, count ni ham shu yerga joylab va har safar qiymatni
Mana bu vatanimizga qo'shib chiqarib qo'ymoqchi bo'lsak, endi bizda nima bo'ladi? Mana bu komponentamiz ichida qiymat o'zgarayotgan bo'ladi. Ya'ni nimadir o'zgaryapti. Chunki countimiz oshyapti, komponentamiz o'zgaryapti. Bunda endi bizda mana shu increment funksiyamiz ishlayveradi. Boshdan tekshiramiz. Ahamiyat bering. Har safar bossak, endi qayta-qayta render bo'laveradi. Chunki nima bo'lyapti? Mana bu komponentamiz ichida o'zgarish hosil bo'lyapti. Agar da o'zgarish bo'lmaydigan bo'lsa, mana shu count ni olib tashlaydigan bo'lsam, endi tekshirib ko'radigan bo'lsak, endi mana bu count ni ham props dan olib tashlaymiz. Va app.js dan olib tashlaymiz. Endi tekshirib ko'radigan bo'lsak, qaytadan render bo'lgani yo'q. Tushunali? Qachonki biz mana shu komponentani ichida biron bir qiymatni o'zgartiradigan bo'lsak, increment komponentani ichidagi, keyin bu render bo'ladi. Bir marotaba boshda render bo'lyapti mana increment komponenti, qaytib bo'lgani yo'q. Va mana bu asosiy komponentani ham shu holatda tekshirsa bo'laveradi. Misol uchun shunga konsolga chiqaramiz, log. Va bunga misol uchun nima desak bo'ladi? App render degan konsol chiqarib qo'yamiz. Boshidan tekshiramiz. Ahamiyat bering. Bir marotaba app render ishga tushdi. Mana undan keyin increment render ishga tushdi. Ya'ni ichida komponent ishga tushdi. Endi biz qachon increment renderni bitkazadigan bo'lsak, app renderda o'z o'zgaryapti. Nima uchun? Chunki app renderda mana bu count oshyapti. Tushunali? Agarda biz bu countdan foydalanmaganimizda, bu ham render bo'lmasdi. Qachonki biz o'sha React memadan foydalansak. Endi biz buni ichida 2 ni oshirsak, ahamiyatini 2 taga oshirsak, faqatgina app render bo'lyapti. Buni ichidagi mana bu komponentamiz render bo'lgani yo'q. Endi bu komponentdan o'zining qiymatini oshirsak, bu ham ishlayveradi. Tushunali? Ya'ni use callback ning asosiy mohiyati nima ekan? Use callback bizga qachonki farzand elementlarda biz xohlagan paytda, ya'ni set count degan funksiya ishlasa, biz aytgan mana bu funksiya ishlagandan keyin buni ichidagi amalni ishga tushir. Bo'lmasa ishlatmaydi deb qo'ysak bo'laveradi. Endi bizda komponentamiz qachon render bo'lsin va qachon bo'lmasin. Buni React mema amalga oshirib beradi. Tushunali? Ya'ni avvalgi propsga qaraydi. Avvalgi props oddigina funksiya. Bu hech ham o'zgargani yo'q. Agarda bu funksiyamiz o'zgaradigan bo'lsa, bu qaytadan yana render qiladi. Ya'ni propsimiz avvalgi qiymati o'zgarsa, keyingi props bilan solishtirganda o'zgarib qolsa, shunda qaytadan render bo'ladi. Ya'ni count qo'shganimizda ko'rdingiz, count oshib bordi, qayta-qayta render bo'ldi. Agarda qo'shmasak, ichida biron bir o'zgarish bo'lmasa, farzand komponenti qaytib render bo'lmaydi. Bu bizga anchagina yengillikni amalga oshiradi. Bugungi darsimizning asosiy maqsadi shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.